Bizning shodon kulgisini yana bir bora eshitishga muhtojman. Ustoz, yordam bering. O'rningizdan turing zot oliylar. Iltimos, siz ham turing. Tura qolinglar. Zot oliylarni qo'riqlang. Kamonchilar. Hikoya tinglashni yoqtiraman. Qani so'zlachi? Boshlasam bo'ladi. Meni yo'q qilishga jazm qildingmi? Tinchgina kechishingni istayman. Yaxshi. Agar o'zingni qurbon qilsang, roziman. Buni xayolingga ham keltirma. Afsuski, go'sht yemayman. Bu yerga seni deb keldim. Tashqarida gaplashamiz. Ortiqcha vaqtim yo'q. Qo'rqdingmi?